Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana yana endi utkalarimizni boqish jarayoni. Bu yil bu endi utkalarimiz foydalari va zararlari haqida gaplashamiz. O'tgan yili videomizni boshida qo'yib o'tganmiz bularni nechtaligini. Bitta mana shunisi bolalari bilan kelgan mana shu birinchida ko'rib turganlaring. Keyin mana bu katta velikan xurozimizni olib kelganmiz. Bu bilan ikkita sotib olingani. Undan keyin 27 ta jujasi bo'lgan buni. 27 ta jujadan 22 ta katta bo'lgan. Va ularni erta bahorda sotdik. Kuzdi kunida ham sotganmiz 5 ta xurozini. Va bahorda sotdik. O'shana qilib 5 ta makon, bitta xuroz qolganmiz. Undan keyingi mana bular birinchi jujalarimiz. Ko'rib turganlaring 3 ta. 4-inchisi mana bu. Bu tomondagisi. Bu birinchi partiyamiz mana. Makiyollar 2 kilo. Bitta xurozi bor o'sha o'rtada. Xurozi 2,5 kilo 3 kilo atrofida katta xurozga yetib qoldi. 3-chi oy to'ldi bularga hozir. 3-chi oy to'lib, 4-chi oyga o'tdi. 3 oy deb hisoblasak, ana 3 oyda natijani ko'rib turibsizlar. Va bu keyingi makiyon o'rdaklarimiz qolganlari 5 ta. Bularimiz 3 marta ochgani bor, 2 marta ochgani bor va hozir 3-chisiga guruh bo'lib yotganlari bor. Bittasi guruh bo'lib yotibdi bularda. Mana bunisi. Va ichkarida 2 ta gurkimiz bor. Ulardagida ham tuxumlari bor. Ularni ham video davomida qo'yib o'taman. Xullasi bittasi kommentariya yozibdi. Bulardan foyda yo'q, bular tekinxo'rlar deb. U boqmaganlar uchun yo'q, unday emas. Bu boqib foyda ko'ra olmaganlar uchun tekinxo'r o'rdaklar. Ha, bizda esa unaqa narsa kuzatilmadi. Ziyonini ham o'zimiz bilamiz, foydasini ham o'zimiz bilamiz bularda. Ziyoni nechta, foydasi nechta. To'g'ri. Issiq jon ziyoni ham bo'ladi, foydasi ham bo'ladi, lekin shu bu yil bizga bular yaxshigina daromad olib kelishdi 5 ta holatida, 5 ta makon. Chunki hammasi ochib chiqdi. Makiyon bitta xuroz chiqdi mana shu jujalarimiz mana shu ekranda ko'rib turgan 4 ta juja birinchi partiya bunisi xuroz qolganlari esa makiyonlar qanotlari yetib qoldi buni videoni ko'rib qiziqib olmoqchi va boqmoqchi bo'lganlarga maslahat qorniga yaxshi qarasalaring buni foydasini ko'rasizlar bu ziyon yo'q narsa mana ko'rib turganlaringdek hozir kukularni ham qo'yib o'taman. Ha bu tomonda kurkularimiz mana egizak kurkular har doimgidek bular bir kunda yotadi, bir kunda ochib chiqadi. Biz hozir buni tagiga 7-avgust kuni 7-avgust 2024 yil shu oyda boshida tuxum qo'yganmiz. Tovuq tuxumlaridan ham bor.
va o'zining tuxumlaridan ham bor. 20 ta tovuqnikidan 18 ta o'zini endi o'tgan tuxumidan bo'lgan buni tagida. Ana buni qaranglar, egizak kurkular. Bitta uyda yotishadi. Va bitta uyga tug'ishib, bitta uyda kurg'i bo'lib qolishadi bir kunda. Xullas, 20 ta tovuqnikidan 18 ta o'zinikidan bostirganmiz. Nechta bo'lyapti? 38 ta. Endi tashqaridagilarni hisoblaymiz. Bularimiz esa bu yerda hozir 3 ta katta makon bor. 2 marta, 3 marta va 1 marta ochib chiqqan. Mana bunisi 1 marta ochib chiqqan. Bu 1 marta nimaga ikkinchisiga guruk bo'lmadi deganlaringiz sababi bor. Buni tuxumini Farg'onaga sotganmiz. Birinchi tuxumini. O'sha sabab 1 marta ochdi bu. Ha, buni mana bunisi esa boshida ozgincha oqi bor. Bunisi 3 marta ochgan. Oxirgi jujasi, birinchi jujasini ham, oxirgi jujasini ham Sardaryoga sotganmiz, Toshkentga. Toshkentga sotdik bularni, jujalarini. Angrenga ketdi. Farg'onaga ketdi. Farg'onaga tuxumlarni sotganmiz. Va bir partiya Qo'qonni Besharig'iga ketgan. Uni videosini qo'yib o'tmaganman, sababi uyda o'zim bo'lmaganman. Xullas, ziyoni yo'q narsalar. Foydasi katta. Boqmoqchi bo'lganlarga tavsiyam. Hech ikkilanmay boqaveringlar buni. Mana nima bersalar ham yeyishadi. O'tdi ham yeydi, po'chog'ida ham yeydi, donni ham yeydi. Bu yerga biz hozir yorma solib qo'yganmiz, un kepakka aralashtirib. Mazza qilib iste'mol qilishadi mana hovuzimizda suvlari bor. Bu menikilar suvga o'rgangan, hovuzda yurib. Suv yo'q bo'lgan taqdirda ham yuraveradi bular, yashayveradi. Bitta idishiga suv solib qo'ysalaring bo'ldi. Buni ziyon va foyda tomonlarini aytib o'tdim. Bulardan nechta juja oldingiz desalaring, shu bu yil mana shu 5 ta makoni bo'lsa bularda 5 tadan adashmasam yo 7 partiya yo 8 partiya juja oldik. 7 yo 8 partiya juja oldik. Ularda eng arzoni 16 mingdan boshlab 24 minggacha sotdik jujalarini. 16 mingligi yangi ochirilgan paytda 24 minglari 2 hafta, 2 yarim haftalik davrida sotilgan. Endi hisob-kitobini qilib olinglar. 70 ta oshiq juja Toshkentga ketgan. Besharqqa ketgani adashmasam 18 ta edi. 19 ta, 18 ta bo'lgan. Men har doim bir dona o'tib beraman jujasini sotgan odamimga. O'lib netishi mumkin yo'lda o'shani hisobiga. Mana shunaqa gaplar, o'rtoqlar. Kimdan kim qiziqib ko'paytirmoqchi bo'lganlarga tavsiyam, qo'rqmasdan olib boqinglar buni. Joylaring bo'lsa, joylaring bo'lmasa ozroq boqinglar. Menda joy kattaligi uchun boqaman. Bular agrotda yurishaveradi o'zlari. Mana shu 4 ta jujamiz bu yilga xudo xolisa ko'paytirgani o'zimga olib qolganman birinchi partiya. Mana hozir avgustda 22 sanasi. Video olinayotgan sana. Bir oydan keyin mana shu kattalariga yetib qoladi bular. Bu tomonda ham bitta kurkimiz bor. Ana somon tagiga yotib olgan. Bu ham yaqinda ochib chiqadi mana shu birinchidagisini. O'sha kurkimiz bo'ladi. Bular esa jujalarimiz.
Shuning bilan videomizni tamomlaymiz. Bizni ko'rishda davom etinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zlaringizni ehtiyot qilinglar.